Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Bugun Max Tuning'de yana bitta yangi Gentra avtomobili. Bu Gentra'ga saloniga azgina navrotlar qilib berdi. Malibu 2 bar qo'yib o'rnatib berdi va Mercedes 213 sideniyasini qo'yib o'rnatib berdi. Sideniyani ham o'sha chetlari koji, o'rtasi alikantaralisini eng fulidan qo'yib o'rnatib berdi. Ko'rasizlar, sideniyani dizayniga ham, sifatiga ham gap yo'q. Haqiqatda chiroyli sideniya. O'rtasi alikantara, bu original alikantara. Mercedes o'zining zavodi qo'y alikantarasi sideniya bilan birga kelgan bu alikantara bizda tikilmagan. Tikilishini ham ko'rasizlar, haqiqatda chiroyli sideniya bu. I Malibu 2 barri ustiga ham sideniyaga moslab zamshdan qilib berdi ustichasini o'ziga. Sideniyani eng fulli bo'lgani uchun upravleniya knopkasi, upravlat qiladigan, boshqaradigan knopkasi abshivkaga qo'yib o'rnatilgan. Mana mana shu chassida abshivkani podagreflar ko'rasizlar, 3ta polajenida ishlaydi. Pamitlarigacha ishlaydi, hamma narsasi ishlaydi buni. 213 deydi, eng oldi chassi 252dan farqli. Ko'rasizlar, kirib chiqadi ham. Mana. Chiqadi, kirib ketadi. Bu haqiqatda chiroyli dizaynda chiqqan sideniya. Hamma polajenasi mana mana shundan upravlat qilinadi. Spinkalari, podgalovnik, hammasini abshivkadan elektronni upravlat qilib bo'ladi sideniyani. Mana bu yerda daje kompressorlari, hamma narsasi bor bu sideniyani. Sideniyani eng fulini qo'yib o'rnatib berganmiz. Ko'rasizlar, mashina yangi, hali rullar ham almashmagan, salafallari ham yechilmagan. Bir kengga olib kelganlarida rullari bilan tablolarini, boshqa navrotlarini ham qilib beramiz xudo xolisi. Mali bu 2 bar mana yangisi fulli barli komplektda 5% zaryadga elektron 3.0 tormoz i diamond akkuprinti bor. Buni hamkorlarimiz, komandamiz akkuprint mediada qilib berishgan. Cho'tki chiqqan xudo xolisi 3ta knopkali eng fulli barri ustiga tiptronikalarni ulab berganmiz. Qora chokli 101 joyini ko'ryapsizlar, tarp etgan teychasiga qilib berganmiz. Barra zazorlarini ko'ryapsizlar, cho'tki tushadi i yon chasti polniy koji bo'lgan, oyoq deganda qirilib chizilib ketmaydi mana bu 2 barlarimizda. 213 denar ko'ryapsizlar, juda ham zo'r turadi zazorlari ham. Mana orqa denar ko'ryapsizlar. Chutki joylashadi. Xo'p, orqa denasini ham bitta ko'rsatib o'taman, xudo xolisa ko'rib baho berasizlar. Bizni kuzatishda davom etganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Bu mana 213 orqa sideniyasi. Ko'rasizlar, mana bu yerda karmashkasi ham bor, patlokotnik bor, stakanchik ham qo'ysa bo'ladigan joylari bor. Mana 213 sideniya bu. Orqasi ham daje komfortni bu sideniyani. Juda ham chiroyli, zazorlari ham cho'tki chokli o'tgan. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaveringlar. Mana shunaqa navrotlar, mana shunaqa narsalar cho'tki qilib qo'yib o'rnatib beramiz. Orqa tor bo'lib qolmaydimi deb ko'pchilik so'rayapti. Orqada mana 3-chi odam sig'adi, bar bilan orasi bemalol. Zavodskiy jetransiyasi ham cho'tki tushadi xudo xolisa. Mana bu ikki barlarimiz. Abshivkasini ham ko'rsatib o'taman. Pastki, pastkichasi koji, bu yog'i alikantara sideniyaga moslab ko'rasizlar, choklari ham rangini sideniyaniki bilan bir xil qilib berganmiz. Xudo xolisa, kimga kerak bo'lsa shunaqa navrotli bemalol murojaat qilaverasizlar, cho'tki qilib qo'yib o'rnatib beramiz. Bizdan kuzatishda davom etinglar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar.